Salom. Moliyaviy erkinlik haqidagi orzularingiz amalga oshadigan joy Forever Life'ga xush kelibsiz. Biz nafaqat sifatli mahsulotlarni taklif qilamiz, balki pul topish va shaxsiy o'sish uchun noyob platforma yaratamiz. Bugun biz cheksiz imkoniyatlarga eshiklar ochadigan marketing rejamiz bilan bo'lishamiz. Mahsulotlardan o'z foydangiz uchun foydalaning. Biz hammamiz kundalik hayotimizda shaxsiy parvarish vositalaridan foydalanamiz. Sifatli mahsulotlardan bahramand bo'lib, bir vaqtning o'zida undan foyda ko'rishga nima deysiz? Bizni mahsulotlarimiz soni kengayib boradi. Foydalanishingiz uchun mahsulotlarni bir marta sotib olasiz. Tovarni uyning omborxonasida saqlashingiz, doimiy ravishda faollashtirish va savdo bilan shug'ullanishingiz shart emas. Oddiy boshlanish. Pul ishlashni boshlash uchun jamoangizga 5-6 kishini taklif qilish kifoya. Haftalik bonuslar. Bonuslar har hafta beriladi. Shuning uchun oyiga bir marta maoshingizni kutishingiz shart emas. Sizning harakatlaringiz darhol mukofotlanadi. Qanday qilib hamkor bo'lish mumkin? Bu juda oddiy va tez. Hamkor bo'lish uchun ishlab turgan boshqa bir hamkor bilan bog'laning va bizning veb saytimizda ro'yxatdan o'ting. Bu juda oddiy va tez. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng darhol shaxsiy kabinetingizga kirish imkoningiz bo'ladi. Bu sizning biznesdagi yordamchingizga aylanadi va omadli ish boshlashingiz uchun kerakli bilim va vositalar beradi. Forever Life'da mukofotlash tizimi qanday ishlaydi? Uchta paketdan birini tanlang va marketing rejamiz bilan pul ishlashni boshlang. Start ushbu paket shaxsiy bonuslar, jamoaviy ish uchun bonuslar va sizni yangi yutuqlar sari ilhomlantiradigan qiziqarli sayohatlarni qo'lga kiritish imkoniyatini beradi. Start 110 dollar. Lyuks paketi oldingi darajadagi barcha imtiyozlarni, shuningdek, hashamatli sayohat, kompaniyaning avtomobil bonuslaridan foydalanish imkoniyatini o'z ichiga oladi. Lyuks 315 dollar. Premium to'plami avvalgi bosqichdagi barcha bonuslarni taqdim etadi va mahalla loyihasining noyob imkoniyatlarini tomon ochadi. Ishingiz va erishgan yutuqlaringiz uchun yurtimizdagi kvartiralar va uylardan bonuslarni qo'lga kiriting. Premium 630 dollar. Xo'sh, siz paketlardan birini sotib oldingiz. Keling, birinchi bonuslarni qanday olish mumkinligini ko'rib chiqamiz. Birinchi bonus bu hamkorlik bonusi. Paketni sotib olgan har bir hamkor uchun siz kompaniyadan 10% bonus olasiz. Ikkinchi bonus bu step bonusi. Step bonus nafaqat o'z sa'y-harakatingiz uchun, balki binar tizimidan foydalangan holda jamoangiz muvaffaqiyati uchun ham noyob imkoniyatdir. Bunda hamkorlaringiz va ularning takliflari bilan qilingan har bir yangi xarid uchun sizni mukofotlaydi. Binar bu nima? Binarda sizning strukturangiz faqat ikki tarmoqqa bo'linadi: chap va o'ng. Bu jamoani shakllantirish jarayonini soddalashtiradi va ikkala tomonni ham birdek rivojlantirishga e'tibor qarata olish imkonini beradi. Kichik tarmoqdan paket sotib olgan har bir hamkor uchun kompaniya sizga bonuslar to'laydi. Eslatib o'tamiz, uni kim taklif qilgani muhim emas. Siz kichik tarmoqning har bir hamkoridan bonus olasiz. Binar qanday ishlashiga misol. Tasavvur qiling, hafta oxirida sizning chap tarmog'ingiz 5000 dollar, o'ng tarmog'ingiz esa 10 ming dollar aylanmaga ega bo'ldi. Binar tizimiga ko'ra, kompaniya kichik tarmoqning aylanmasidan 12% to'laydi. Ushbu holatda 5000 dollarning 12% bu hafta uchun 600 dollar. Bir haftaga yomon emas, to'g'rimi? Haftalik step bonuslardan tashqari bizda 3-turdagi live bonus mavjud. Biznesning ikki tarmog'ida aylanmaga erishganingiz uchun qo'shimcha mukofotlar olish imkoniyatidir. Live bonusni qo'lga kiritish shartlari: chap tomoningizdagi pul aylanmasi 1,5 ming dollarga yetganda siz birinchi lider kvalifikatsiyasini olasiz va sovg'a sifatida ishlash uchun bepul to'plam beriladi. Chap tomoningizdagi pul aylanmasi 6000 dollarga yetganda siz bronza lideri bo'lasiz va Forever Life jamoasi bilan yetakchilik ta'tiliga bepul sayohatga ega bo'lasiz. Chap tomoningizdagi pul aylanmasi 15 ming dollarga yetganda siz kumush lideri maqomini olasiz. Bonus sifatida siz Forever Life jamoasi bilan yetakchilik ta'tiliga ikkinchi bepul sayohatga ega bo'lasiz. Sayohat qiling va dunyo qarashingizni kengaytiring. Kam tomoningizdagi pul aylanmasi 30 ming dollarga yetganda siz oltin lider maqomini olasiz. Bonus sifatida Forever Life jamoasi bilan yetakchilik ta'tiliga uchinchi bepul sayohat. Kam tomoningizdagi pul aylanmasi 60 ming dollarga yetganda siz platina lideri maqomini olasiz. Sizning mukofotingiz 12 ming dollarlik avtomobilni yoki 12 ming dollarga teng bonusni tanlash imkoniyati. Qo'shimcha ravishda Forever Life jamoasi bilan yetakchilik ta'tiliga to'rtinchi bepul sayohat. Muvaffaqiyat sari har qadamda yangi ufqlarni oching. Kam tomoningizdagi pul aylanmasi 120 ming dollarga yetganda siz Rubin lideri maqomini olasiz. Sizning mukofotingiz 17 ming dollarga baholangan avtomobilni yoki 17 ming dollarga teng bonus olish imkoniyati. Bundan tashqari, Forever Life jamoasi bilan yetakchilik ta'tiliga 5-bepul sayohat. Kam tomoningizdagi pul aylanmasi 240 ming dollarga yetganda siz Изумруд lideri maqomini olasiz. Sizning mukofotingiz 22 ming dollarga baholangan avtomobildan birini tanlash yoki 22 ming dollarga teng bonus olish imkoniyati. Kam tomoningizdagi pul aylanmasi 600 ming dollarga yetganda siz brilliant lideri maqomini olasiz. Sizning mukofotingiz 60 ming dollarlik kvartira yoki 60 ming dollarga teng bonus. Bundan tashqari, Forever Life jamoasi bilan yetakchilik ta'tiliga 7-bepul sayohat. Kam tomoningizdagi pul aylanmasi 1 million dollarga yetganda siz Prime lider maqomini olasiz. Sizning mukofotingiz 100 ming dollarlik kvartira yoki 100 ming dollarga teng bonus. Va qo'shimcha ravishda Forever Life jamoasi bilan yetakchilik ta'tiliga 8-bepul sayohat. Loyihamizni siz ham biz kabi sevishingizga aminmiz. Birgalikda sizning orzularingizni amalga oshirish va moliyaviy erkinlikka erishishingiz uchun imkoniyatlar yaratamiz. Bizga qo'shiling va Forever Life jamoasining bir qismiga aylaning. Sizning muvaffaqiyatingiz shu yerdan boshlanadi.